Nimasi yoqadi senga shuni? Bilmaysan-da. Sani uyingga boshqa kiyiming yo'q edimi? Oldi yopiq-ku. Telefonni berdi. Mana. Nima uchun ko'tarmaysan? Kechiring. Bu kim? Dugonam. Yig'ishtir, dugonabozlikda oldinga tushdi. Bildingni xarakterlarni qopmasak o'zim telefon qilaman. To'xtang. Dugonabozliging ko'rmay, bironta dugonang yaxshi. Bu yoqqa o'tdi. Bu yoqqa o't. Bu tarafga o't. Ha? Tushunmadim. Kechiring. Yana bir marta shunaqa bo'layotgan bo'lsa, o'zingga boshqa yigit top, tushundingmi? Mi casa es su casa. The grass is greener on my side. Birovga qaraysizmi? Yo'q, qara. Just me and my familia. Qaramadim-u. U qaradi senga. Ovqatlarni заказ qilamizda, saboy uyga olib ketasan. Ochman. Ular ham och. Tushundingmi? Kechiring. Men Instagramga story qo'ydim. Yuzimga gulcha qo'yib qo'ydim-u. Agar senga Instagram kerak bo'lsa, Instagramni ishlatib yuraver. Menga вообще gapirma onasini. To'xtang. Sevor, yaxshimisan? Ko'rinmaysan, o'rtoq. Ferka, yaxshimisan? Yo'q, bu sinfdoshim. Sinfdoshim mani. Tinchlikmi? O'l, shu vaqt salom bermay. Voy, to'xtang.